Shahzodaning aksirishi. Qadim o'tgan zamonda qirol va qirolicha yangi tug'ilgan o'g'li Rolanderni muqaddas suvga cho'miltirilishi sharafiga ajoyib ziyofat berishdi. Ziyofat qasrning katta zalida tashkil etilgan bo'lib, u sho'rva, pirojnoy, ichimliklar va albatta hamma uchun eng sevimli bo'lgan qulupnayli tortlardan tortib, ulkan taomlar dasturxonidan iborat edi. Qirolicha yaxshi mezbon singari bu jarayonni kuzatib turar va zalning o'ng tomonida hech kimga qulupnayli tortdan berilmaganini xavotir bilan payqagan edi. Shu payt bosh oshpaz yuzlari ancha oqargan va xavotirli ko'rinishda shoshib, olomon orasidan o'tdi-da, uni qulog'iga pichirladi. Hazrat oliyalari, qulupnayli tortning hammasi tugadi. Qirolicha oqarib ketdi. Sizda boshqa pishiriqlar bormi? Albatta, Hazrat oliyalari. Ularni darhol dasturxonga torting. So'ngra oshpaz u yerdan ketdi va qirolicha o'zi qoldi. Bir necha daqiqadan so'ng birdan baland ovoz eshitildi. "Hoy, meni qulupnayli tortim qani?" Hamma hayron bo'lib, orqasiga o'girilib qaradi. Malvoli ismli keksa pari qo'llarini beliga qo'ygan holda ekler pirojnoylari tarelkasida porlab turardi. Qirolicha shoshib qoldi. Malvoli xonim, juda afsusdaman, lekin qulupnayli tort tugabdi. Bu bilan siz faqat o'zingizni do'stlaringiz uchungina pishirilgandi demoqchimisiz? Biz darhol jo'natamiz. Qulupnayli tort qirolichaning o'z qo'llari bilan qadrdon do'stlari uchun tayyorlangan edi. Ammo men kabi keksa pari uchun oddiy novvoyning ekler pirojnoylari. Barchangiz meni juda ham haqorat qildingiz. Yo'q. Bu xo'rlik sizga juda qimmatga tushadi. Men shahzodani har doim aksirganida bir narsani o'zgartirib yuboradigan qilib jodulayman toki. Shu payt zalni ochiq derazalari orqali shimol shamoli Malvoliyani so'nggi hukmini olib ketganday esdi. Keyin Malvoliya barmoqlarini qarsillatib, odamlarni ko'z o'ngidan g'oyib bo'ldi. Bolani qichqirig'i eshitildi. Qirol va qirolicha xavotir bilan zalni boshidagi baland sahnada murg'ak o'g'ilchasi yotgan beshik tomon shoshilishdi. Shahzodani yuzi burishdi va keyin u to'satdan dahshatli aksirdi. Baxtga qarshi saroy munajjimi kattagina bir soatga aylandi. Soqchilar, soatni oling va cherkov rizaxonasiga olib boring. Ikki qo'riqchi kelib, soatni ko'tarib ketayotganida olomon ichida pichirlash paydo bo'ldi. Ziyofat biroz g'amgin holda tugadi. Keyinchalik qirol va qirolicha saroy shifokori doktor Pilini chaqirishdi. Shahzoda aksirmasligi uchun nima qilishimiz kerak, doktor? Shahzoda yelvizak, shamollash va qalampir kabi aksirishga sabab bo'ladigan omillardan saqlanishi kerak. Shahzoda maxsus xonada saqlansin. U xonaga shamollagan va mikroblarga qarshi kiyim kiymagan biror odamning kirishiga ruxsat etilmasin. Agar janobi oliylarning tog'larda qasr bo'lsa, shahzoda toza havo uchun u yerga olib borilsin. Oltin tog'da minoramiz bor. Ha, bu juda yaxshi joy. Shunday qilib, kelishilganidek shahzoda tez orada minoraga ko'chirildi. Yillar o'tdi. Malvoliya sehrini hech kim sindira olmadi, chunki shamol uni sindirish sirini olib ketdi. Afsuski Malvoliyaning o'zi g'oyib bo'lgandi. Shahzoda endi kelishgan kichkina bola edi. Tajribali o'qituvchilar unga tarix, musiqa, rasm chizish
Raqs va shahzoda bilishi kerak bo'lgan boshqa narsalarni o'rgatdilar. Lekin haqiqiy hayotdan u deyarli hech narsani bilmas edi. Uni bu yolg'iz yillardagi eng sodiq hamrohi, ingliz tilini juda yaxshi biladigan Poldo ismli kuchukcha edi. Hech qachon bunday do'stona, dono va sadoqatli hayvon ko'rmagansiz. Bir kuni shahzodaning 21 tug'ilgan kunidan oldin ko'rilgan choralarga qaramay, shahzoda 3 marta aksirdi. Birinchi aksirishda qirollikdagi Poldodan boshqa barcha itlar mushuklar itlarga aylandilar. Garchi jiddiy bo'lmasa ham, o'zgarish g'ayritabiiy va tabiatga qarshi edi. Barcha mushuklar odamlarga hurishni boshladilar va odamlarni ko'chalarda ortidan quvdilar. Itlar esa aksincha pechka ostida oshxonada qolib, omborxonadagi sichqonlarni kuzatar edilar. Egasini e'tiborini jalb qilish uchun itlar miyovlashar va xurillashar edi. Ikkinchi aksirishda 70 dan oshgan barcha keksa erkaklar qarag'ay daraxtiga aylandilar. Bu o'zgarishni ko'rib, yaqin atrofdagi odamlar hayratdan deyishdi. Uchinchi aksirishda san'at muzeyidagi barcha rasmdagi odamlar jonlanib ketdi. Ajablangan faunalar, satiralar, nimfalar, Rim senatorlari, uzoq vaqtlar avval vafot etgan taniqli va tarixiy shaxslar ko'zlarini pirillatardilar. Men bu rasm ichida nima qilyapman? Men bu yerda o'zimni tiqilib qolgandek his qilyapman. Sizlarni bilmadim-ku, lekin men bu yerdan ketaman. Bu rasmlardan oxirgi chiqqan suskash. Keyin ularni hammasi rasmlardan chiqib ketishdi. Bechora ajablangan shoh gvardiyasi ularni tutib olishga muzey bo'ylab yugurib ko'p harakat qildi. Bu orada shahzoda o'zini baxtsiz his qildi. Qanday baxtsizlik! Men umrimning oxirigacha bu minorada jim turishni tasavvur qila olmayman. Jasoratli bo'lishiga qaramay, u divanga yotib, qayg'u bilan yig'ladi. To'satdan Poldo paydo bo'ldi. Nega yig'layapsan, ey shahzoda? Taqdirimdan. Men butun kunimni shu minorada o'tkazib va hech qachon bu ajoyib dunyoni ko'rmasligi mumkinligi haqida o'ylashga toqat qila olmayman. Poldo bir necha daqiqa jim turdi. Qadrli shahzodam, umidingizni uzmang. Siz hech qachon mening eski xo'jayinim Shimoliy qutb devi bilan maslahatlashishni o'ylab ko'rganmisiz? Chunki Shimoliy shamol u bilan birga yashaydi. Devning saroyida shamollardan eshitilgan sirlarga to'la katta quti bor. Va ehtimol Malvoliya sehrining kaliti ular orasidadir. Agar siz menga iliq palto va 4 ta etikni tayyorlab bersangiz, men devga borib undan so'rayman. Sen haqiqatan ham buni men uchun qilasanmi? Agar bularning barchasiga yechim topsang, sendan juda minnatdor bo'laman. Poldo xursand bo'lib bosh qimirlatdi. Shunday qilib, ertasi kuni qirol tikuvchisi Poldoga ajoyib palto va 4 ta ajoyib botinka tikdi. Poldo endi bu iliq kiyimlarni kiyib, xayrlashib, shimol tomon yugurardi. Baland minoradan qirollikning har bir burchagini ko'ra oladigan shahzoda uning tepaliklar uzra g'oyib bo'lishini kuzatar edi. Xavfli mavjudotlardan bexabar Poldo qorong'u o'rmondan o'tib, qudratli muzlagan okeanni kesib o'tdi. Faqat dev saroyiga kelganida to'xtadi. U ichkariga kirganda ulkan uzun bo'yli, baquvvat, sariq soch, boshiga mustoj va egniga keng oq liboslar kiygan, muzning katta bo'laklariga o'tirgan odamni ko'rdi. Uni yordamchilari shiddatli shamollar edi. Ularni g'alati soyasi u yoqdan bu yoqqa tez harakatlanadigan deb ta'riflanar va bu saroy ahli esa quyun va bo'ronlar edi. Kelibsan, Poldo. Nima seni bu yerga boshlab keldi? Men shahzoda Rolanderning muqaddas suvga cho'milish marosimida Shimoliy sharqiy shamol tomonidan olib ketilgan Malvoliya parining ba'zi so'zlarini qidiryapman. Agar so'zlar menda bo'lsa, ularni senga beraman. Shamollar, sirlar qutisini olib keling. Iltimos. Ikki
shamol qutini olib keldi. Quti toshdan yasalgan va chetlariga muz olmoslari bilan ishlov berilgan. Unda shamol eshitgan sirlar, e'tiroflar, qasamyodlar, quvnoq kulishlar va oddiy so'zlar singari barcha sirlar saqlanar edi. Va albatta qutining burchagida Malvoliyaning havoda muallaq turgan kichkina, eskirgan, changli so'zlar qatori qolgan sehrlar yotar edi. So'zlarda shunday deyilgan: toki u unga turmushga chiqish uchun jasur odam topmaguncha. Nega doim nikoh yechim bo'lishi kerak? Nega mana bunday bo'lishi mumkin emas? Masalan, men kabi sadoqatli va sodiq do'st topmaguncha. Poldo so'zlarni yodlab oldi. Rahmat kattakon qirol janoblari, endi ketishim kerak. Arzimaydi. Poldo qasrni tark etib, uy tomon shoshildi. U qirol saroyiga kelganida shodlikdan baqirib, qirolning shaxsiy xonalariga yugurdi va bu yerda tashvishlanayotgan ota-onasini ko'rdi. Poldo, bu yoqqa kel, yaxshi bola. Aytchi, jumlani oxirini topdingmi? Albatta, mening qirolicham. Sehr shahzoda uylanganda tugaydi. Qirol va qirolicha yengil tortib, ko'ngli ko'tarilib, Poldoni qattiq quchoqlagancha minnatdorlik bildirishdi. Keyin ular o'g'lini uylantirish uchun go'zal malika izlay boshladilar. Biroq barcha malikalar shahzodaga turmushga chiqishdan qo'rqishardi va shu sababli so'rovlarni rad qilishardi. Va bu esa qirollik juftligini ranjitardi. Va nihoyat yagona o'zi ham sehrlangan malika qoldi. G'azabnok pari uni jigarrang sochlarini ochko'kka aylantirib, burnini oyog'iga qadar uzun burun qilib qo'ygan edi. Chunki malika o'zini ko'zgudagi chiroyiga maftun bo'lib, uni payqamay qolgandi. Meni kechir, seni haqorat qilmoqchi emas edim. Yaxshi, seni kechirdim. Sen yoqtirganlardan biri o'zini jodusidan xalos bo'lganda, sen ham jodudan xalos bo'lasan. Ko'rishguncha. Bu baxtsiz qiz bechora shahzoda Rolanderni qabul qilishga tayyor bo'lgan yagona malika edi. Qirollik juftining rozi bo'lishdan boshqa chorasi ham yo'q edi. Tez orada to'y kuni ham yetib keldi. Shahzoda juda kelishgan edi va kelinni mehrobga boshladi. Nikoh marosimini yarmi tugaganida shahzodaning aksirishga moyilligi ortdi. U aksirmaslik uchun ko'p harakat qildi, ammo bu behuda edi. Shahzoda aksirishi bilan momaqaldiroq paydo bo'ldi va hamma nima bo'lishini ko'rish uchun atrofga qaradi. Bu aksirish ta'siri g'ayri tabiiy edi, chunki bu shahzodaning nikoh marosimini yarmida sodir bo'lgandi. Mushuklar yana itlarga, itlar mushuklarga aylandilar. Katta soat saroy munajjimiga aylandi. Bechora Rim senatorlari, faunalar, nimfalar, satiralar, taniqli va tarixiy shaxslar o'z rasmlariga qaytishdi. Va kelin pari aytganiday yana bir bor o'zini yoqimli va go'zal holiga qaytdi. Chunki uni sevgan shahzodasi o'zini jodusidan xalos bo'lgandi. Bu esa malika ham o'z jodusidan ozod degani edi. Barcha yengil tortib, baxtiyor holda marosimni davom ettirdi va yosh juftlik munosib turmush qurdi. Poldo albatta muhtaram mehmon edi. Chunki u muhtojlikdagi do'st, haqiqiy do'st degan eski naqlni isbotlagan edi.